بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. Hurmatlik birodarlar, acha-singillar, aziz musulmonlar, mujohidlar, mujohidalar, muhojirlar, muhojiralar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun 1443-hijriy Ramazon oyining 3-kuni ekan. Alloh taolaga ko'p iltijo qilib, ko'p mutavajjih bo'lib, bir nechta so'zlarni sizlarga taqdim qilmoqchi bo'ldim. Alloh taolo hammamizdan rozi bo'lsin. Alloh taolo hammamizni yaxshi ibodatlarga muvaffaq qilsin. Ramazon oyi bu bir muborak oydir. Alloh taolo Qur'oni Karimni shu oyda nozil qilgan. Ramazon ibodatlarning oyidir. Roza tutish, e'tikofda o'tirish, sadaqalarni qilish shu oyda ko'proq bo'ladi. Alloh taolo ham ko'p ajrlarni beradi. Alloh taolo bizni yaxshi ishlarga muvaffaq qilsin. Ammo bir fikr bugun ummatimizning boshiga musallat bo'lib qoldiki, Ramazon oyida biz faqat roza tutishimiz kerak, e'tikofda o'tirishimiz kerak, uydan chiqmasligimiz kerak, faqat uyda o'tirishimiz kerak degandek bir fikr ba'zi birodarlar va ba'zi musulmonlarning kallasiga musallat bo'lib qolgan bugun. Shuning uchun shu Ramazon oyining munosabati bilan birinchi hammalaringizni tabriklab qo'yamiz. Alloh taolo menga, sizlarga, hammamizga, butun ummatga yaxshi amallarni qilishga tavfiq bersin. Ikkinchi o'rinda biz shuni bilishimiz kerakki, shu Ramazon oyida sahoba-i kirom radhiyallohu ta'ala anhum ajma'in, salaf-i solihin, tabi'in, tabi'in bu buyuk shaxsiyatlar roza ham tutar edilar, e'tikofda ham o'tirar edilar, sadaqa xayratlarni ham qilar edilar, tarovih ibodatlarni ham qilar edilar. Lekin shu bilan birga jihad va qital fi sabilillahning maydonlariga ham ularning javlonlari bo'lar edi. Aziz birodarlar, acha-singillar, biz o'zimiz salaf solihlarimizning tarixini unutmasligimiz kerak. Ular alhamdulillah Ramazon oyida jihad maydoniga chiqar edilar, qital fi sabilillahni mustahkam tutar edilar. Qilishlarni tutib, qurollarni tutib, kofirlarning kallalarini olar edilar va ularning qonlarini to'kar edilar va o'zlari ham shahodat jomini ichar edilar. Hurmatli birodarlar, aziza acha-singillarimiz, musulmonlarning eng birinchi ma'rakasi, Badr ma'rakasi Ramazon oyida bo'lgan. Ramazon 17-kunida Badr ma'rakasi bo'lgan. Alloh taolo shu ma'rakada musulmonlarga futuhatlarni bergan. Makka Ramazon oyida fath bo'lgan. Ramazonning 10-kunida musulmonlar fatih bo'lib Makka mukarramada kirgan, Makka mukarramaga kirgan, fatih bo'lib Makka mukarramaga kirganlar. Qadisiya ma'rakasi. Mana shu ma'raka bilan o'sha zamonadagi o'zini super power deydigan Fars imperiyasi sıfır powerga aylangan. Bu ma'raka Qadisiya ham Ramazon oyida bo'lgan. 15-hijrida Umar Faruq radhiyallohu ta'ala anhuning davronida. Hittin ma'rakasi Salahuddin Ayyubi rahimahullohning qiyodatida, rahbarligida
Ramazon oyida bo'lgan. Shu ma'rikada Alloh subhanahu va taolo Salohiddin Ayyubiy rahimahullohning boshlig'ida musulmonlarga futuhat bergan. Va shu bilan salibchilarning beli sinib ketgan. Ayni Jalut ma'rikasida Alloh taolo Mo'g'ullar, Tatarlar va birlashib kelgan kofir mushriklarning lashkarini Alloh taolo ayni Jalutda sindirgan. Sulton Sayfuddin Qutuz rahimahulloh va qo'mondon Zohiruddin Bebars rahimahullohning boshlig'ida. Mana shu ma'rika ham Ramazonda bo'lgan. Andalusning futuhatlari ham Ramazonda bo'lgan. Tariq bin Ziyad rahimahullohning boshlig'ida. Ma'rikatu Zilaqa shu ham Ramazonda bo'lgan. Shundan musulmonlarga Alloh taolo futuhatlarni bergan. Ko'p futuhatlar, ko'p katta janglar, qital fi sabilillahning bozorlari Ramazon oyida bo'lgan. Shuning uchun Ramazon oyida biz jihad va qital fi sabilillahga ko'p harakat qilishimiz kerak. Til bilan bo'lsin, mol bilan bo'lsin, jon bilan bo'lsin, dil bilan bo'lsin mayli, duo qilib turishimiz kerak mujohidlarning haqqiga. Aziz birodarlar, aziz acha-singillarimiz, Alloh taolo bizga shu Ramazonda ko'p futuhatlarni bersin. Alloh taoladan duo qilaylik. Alloh taolo butun dunyoda mazlumalarga yordam bersin. Futuhatlarni bersin. Butun dunyodagi musulmon va muslimalarga Alloh taolo yordam qilsin. Mana shu muxtasar so'zlar bilan sizlarni yana bir bor shu Ramazonning kelishi bilan tabriklab qo'yaman va sizlardan hammalaringizdan duo so'rayman ki haqqimizga duo qilinglar. Alloh taolo hammamizni muvaffaq qilsin. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.